Shu oxirigacha? Oxirigacha 149 ming 140 so'mdan. Keyin mana buni ham juda ko'pchilik bilishadi. Juda zo'r, современный narsa. Adashmasin. Alohida aytib o'tamiz. Mana bular hammasini 59 mingdan beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli foiz obunachilarimiz, sizlarga zo'r yangilik bilan chiqatiramiz. O'zlarimizda Urganchda, ya'ni Dayvoni to'g'risida Afruska ayollar oyoq kiyim do'konini bugun arzonchilikni zo'ri bo'layotgan obunachilar. Xudo xolasa, sizlarga bugun обзор ni zo'rini qo'yib beramiz. Manzilli sat o'tadigan bo'lsam, barimiz bo'ladi Ko'na tunnel. Ko'na tunneldan to'g'ri kelaverishingizda chap qo'lingizda joylashgan. Barimiz esa Infinite Bankdan to'g'ri kelaverishingizda o'ng qo'llaringizda, ya'ni Dayvoni do'konimizni to'g'risida joylashgan. Videomizga bir like bosib, obuna bo'lib turib, xudo xolasa, sizlarga zo'r yangilik qilib beramiz. Esa boshlaymiz videomizda. Kirganingizda do'konimiz atmosferasi tushundim bo'ladi. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Zo'r, ro'zai Ramazonlar bilan, aka. Rahmat. O'zinglarni ham, butun musulmon xalqiga ro'za Ramazon muborak bo'lsin. Ramazon aksiyamizni davom ettirgan holda 59 minglik aksiyamiz bomba bo'ldi. Endi davom ettiramiz. Shu xalq xursand bo'lsin deb. Mana buni so'rashganda ko'pchiligimiz 250 dan sotganmiz. Rosa ham chiroyli. Tuflilarga скидка qilib beringlar deb juda ko'pchilik yozishdi. Shu sababdan kelishib tuflilarimizni скидка ga qo'yib beramiz. Mana shu qator tuflilarimiz сплошной 149, 149 mingdan qo'yib beraman mana shu qatorda. Uch qator, a? Bu qatorda, mana bu qatorni ham qo'yib beraman. Faqatgina qarang, aynan mana shu firma Kelidini mana shu modelini 180 mingga tushirib beraman. 250, 280 sotilgan. Keyin buni ham 180 mingga tushirib beraman. Qolgan hamma tuflilarni alohida alohida olaylik. Mana bu fasonida bor, bu fasonda bor, hammasini shu 149 ming so'mdan tushirib beraman. Mana bular ham boru, rosa zo'r sotilgan trenddagi narsalar. Hech qayerda, manimcha, bunaqa narxda bo'lmasa kerak. Qolgan tuflilarni ham обзор ini ko'ramiz. Bular ham chiroyli, hammasi брендовый, коробка, dokumentli. Mana shu oxirigacha ham qo'yib ko'rsatib beraverasiz modellarini. Shu oxirigacha? Oxirigacha 149 ming 149 so'mdan. ming so'm. Расцветка lar, bu obunachilar ko'rganlar, размер nechi keladi bunda, aka? Размер lar 35dan 40gacha, bir xillarda 41ni ham topib bera olamiz. Mana bularni ham ko'ring, rosa chiroyli bu ham. Bu 149 mingmi? Да, 149 ming beramiz. Mana yosh kattalar uchun, скромный bo'lsin deydiganlar uchun mana bu ham bor. Buni qora variantida ham bor. Yana akalar, ko'rdingizmi, 149 mingdan. Ne deydi bu? Mana Har buni xildan bor. ko'ramiz. Mana bu вообще zo'r narsa. Gucci'niki uch xil variantda, oqsi ham bor, pushtisi ham bor. Bu ham oyoqda kiyganda шикарный turadi. Mana bu ham chiroyli narsa, скромный, studentlarga ham bo'ladigan. Bularni ham 149 mingga topish qiyin, qilib beramiz lekin 149 mingdan. 149 mingdan, a? Buni qilib beramiz. Mana Gloriani ham ko'pchilik bilishadi. Bu ham shu narxda beraman. Bu Gloria. Mana original narsacha, kiyganda oyoqda rosa chiroyli turadi. Bularni qarang, aka, bularni narxini necha so'mdan qo'ygan bu o'zi? 149 ming so'mdan qilib beraman bularni. 250 ming sotilgan bular. 149 mingdan. Via Zo'r. Gloria desa, o'zi ko'pchilik bilishadi. Keyin yana kelesi mijozlarimiz, mana bu yerda 600 mingdan sotilgan oyoq kiyimlarimiz bor. Rosa фирменный yaxshi narsalarimiz bor. Hammasini скидка da qilib beraman. Tugatishga. Tugatishga qilib beraman. Bularni 280 mingdan qilib beraman. Keyin 350 ming, 400 ming sotilgan сапог larimizni 100 mingdan, 150 mingdan qo'yib beraman. Размер lar chiqsa mabodo, bitta, ikkita размер qolgan. Shuning uchun tugatishga qilib beraman. Keyin 59 ming so'mlik assortimentimiz bor, выбор imiz bor. Mana shu qator hammasi 59 mingdan tugagan. Uch qatormi Yana yo bir qator ham bu? Uch qator hammasi 59 mingdan. Mana bu joydagilar ham hammasi 59 ming so'mlik скидка da. U. Bular ham hammasi? Hammasi 59 mingdan. Bular размер ni ham aytib o'ting obunachilarimiz. Размер lar 36dan Ava. 36dan 40gacha размер bor. 36 dan 40. Bu yarimizda ne? Uch to'rt xil. Bularda ham 40gacha размер bor. 36dan 40gacha размер bor. Mana bu ham qishki сезонный narsa, tugatishga 59 ming so'mlik скидка da bu ham. 59 ming so'm. Mana bular ham 59 minglik скидка da. Yine hurmatli akalar, 59 ming, 59 ming. Zo'r narx lekin. Buni alohida ko'rsataylik. Bu 59 minglik скидка da emas. Bu 300 minglik vaj. Ava. Buni 150 ming beraman, mayli. 150 ming. Ha, 59 minglik скидка da emas, adashishmasin. Alohida aytib o'tamiz. Mana bular hammasini 59 mingdan beraman. Keyin yana juda chiroyli narsalar keldi. Bugun ertalab taxladim. Mana buni ko'rsating. Az Har xil telefonni bosib variantda. berasizmi? Har xil variantda bor. Hop. Kiyganda oyoqda rosa chiroyli turadi. Ko'pchilik сеточный so'rab turishuvdi. Keyin mana bu modeldan bor. Bu modelda ham ko'p U studentlarga moda hozirgi sotdik. kunda o'zi. Rosa moda bo'lgan, trendga chiqqan, kauchiga ham yaxshi. 100 mingdan beraman. 100 mingdan. 100 mingdan. Qarang, bular размер i nechi bo'ladi buni aka endi? 36 dan 40 gacha размер i bor. Buni yopiq 36 dan. yopiq, mana yopiq varianti ham bor. Hop. Bu сеточный edi. Yopiq varianti. Именно buni boshqachasi ham bor. Bu 150 ming. 150 ming so'm. Bu подушка sida, firmasida farqi bor. E, keyin mana buni variantidan bor. Buni ham 100 ming beraman. Buni ham 100 ming so'm. 100 ming beraman. 36 dan 40 gacha размер. Bu tigerlar ne? Bularni 130 dan beraman. 130 ming. Zo'r narx lekin. Mana bular ham 100 ming so'mlik. Keyin mana buni ham juda ko'pchilik bilishadi. Juda zo'r narsa, современный narsa. Kiyganda yosh tanlamaydi, joy tanlamaydi. Faqir nachos, ikki xil расцветка da bor, коробка lari bilan. Обычный ipi ham bor. 100 mingdan beraman buni. 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan. Размер ini ham ayting endi obunachilarimizga. 36 dan 40 gacha. Mana bu вообще zo'r narsa. Buni bitta aybi, katta 40, 39 размер i qolmadi. 38 gacha bor. Lekin kauchiga original Xitoy bu narsalar. 59 ming so'mlik скидка da buni bunaqa молочный rangi ham bor, teddy varianti ham bor. 59 minglik скидка da berib yuboramiz. 59 ming so'm. U narxina gap yo'q, lekin ina скидка kerak bo'lsa obunachilar zo'r narxda. Bu yonimizda Ulg'ayapti. krossovkalarimiz ham ko'rindimi? Loro Piana krossovkalari bunaqa narxda bo'lmagan. 175 mingdan beraman. Xohlasalar qo'nji borligi mana bu fasonini beraman. Xohlasalar kalta variantida. Бордовый, коричневый, qora расцветка si. Bu yerda elektr свет i, bu свет i и och ko'k rangidan bor. Коробка dokumentli bular. Фирменный narsa. Loro Piana o'zi ko'pchilik bilishadi. Детский larida hattoki 160 ming sotiladi. Bizda kattalarniki 175 ming скидка da. 175 ming so'm shunda 175 скидка. Undan o'zgarmaydi narxi. Yo'q, undan qaytib bo'lmaydi o'z zarariga. Gap yo'q, gap yo'q. Ina Emilninlardan ham bor ekan. Ina bular 50 ming so'm ko'p 50 ko'pmi ming buni? So'm tugatishga o'zi ko'p ham qolmadi. To'rttadan, beshtadan qoldi. 50 mingdan olib ketishadi. Keyin mana bu yerda ham 35 mingdan tugatishga. 35 Sezon ming. O'tgani sababli 35 mingdan beraman. Mana размер lari bor. Shu eshikdagi xolani 35 ming so'm. Tanlab olishaveradi 35 mingdan. Gap yo'q, gap yo'q. Ina obunachilar ko'rdingiz скидка ni. Xudo xolasa do'konimiz azon qanchadan nechacha ishlaydi do'konimiz? Ertalab soat 8:30 dan kechki soat 6 gacha ish vaqtimiz, kelib olib ketishaveradi. Layk, подписка esdan chiqmasin. Dastlabki ish bo'ladi endi. Доставка larni ham yo'lga qo'yganmiz. Klik qilib pul tashlab berishadi, chiqarib beramiz manzilda yozdirib yuborishsa. Gap yo'q. Yana obunachilar, xudo xolasa ko'rdingizlar, hammangiz Urganch dehqon bozorimiz, ya'ni 8 blok yonida joylashadi bu obunachilar. Manzilni eslatdim, ko'rganlaringizdek bu yonimiz Daiwa do'konimiz to'g'risi, bu yonimiz esa 59 mingdan скидка ga qo'ydik bo'ladi. hammasini. Ko'ra turel telefon sotiladigan Bor. Yer bo'ladi. Бэушный bemalol shuni chap qo'lda joylashgan. Bu yonimiz Infinmarkdan kelaverishingizda to'g'ri o'ng qo'lingizda joylashgan. Afruska ayollar oyoq kiyim do'koni xudo xolasa sizlarga zo'r aksiyada qilib beradi. Hammangiz do'konimizda kutib qolamiz. Videomizga bir layk bosib obuna bo'lib qo'ying, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Sog' salomat bo'lasizlar.